tayyorgarlik haqida gapiradigan bo'lsam, xudoga shukr, tayyorgarlik zo'r, kayfiyat ham yaxshi. Bilib turibmiz, ko'p bolalarda bu birinchi marta finalga chiqishi i maksimalni harakat qilamiz endi finalda yutishga. Atmosfera haqida gapiradigan bo'lsak, xuddi shu, har doim ham bo'lmaydi bunaqa atmosfera. Bunaqa o'yinlar, shuning uchun maksimalni darajada harakat qilamiz. Endi muxlislarni alohida gapirish ham shart emas, chunki bu umuman boshqa tema. Andijonda final bo'ladimi yoki oddiy o'rtoqlik o'yini bo'ladimi, o'shanga ham kelib qanaqadir atmosfera yaratib bera olishadi. Endi o'ylaymanki, finalda bu umuman boshqa muhit bo'ladi, yana qanaqadir yengillik. Kutib qolamiz, kelib oxirigacha qo'llab-quvvatlashligisini.